Bandalar seni bandalaring, biz ham shularni orasida ojizgina qulingmiz, ya Rabbi. Allohim, ya Rabbal alamin, mana shu bandalaringni gunohlarini kechirganing kabi bizlarni ham gunohlarimizni kechirgin. Allohim, huzuringga borganimizda butun ko'zlar tepaga qadalib, amal daftarlarini kutib turadigan kunda, Allohim, amal daftarlarimizni o'ng qo'limizdan olishlikni nasib ayla. Allohim, sirot ko'prigidan yashinday o'tishni nasib ayla. Allohim, ertaga qabrga qo'yilganimizda qabrni qisishidan bizlarni qo'ri, qabr zulmatidan bizlarni asra, ya Rabbal alamin. Qiyomat fitnalaridan, oxirgi zamon fitnalaridan, dajjal fitnalaridan o'zingdan panoh so'raymiz. Allohim, ya Robbi, hasad qilguvchilarni hasadidan asra. Allohim, zolimlarni zulmidan asra. Allohim, ikki yuzlilarni yomonligidan asra. Allohim, munofiqlarni nifoqidan asra. Allohim, ya Robbi, atrofimizda yaxshilarni jamlab qo'y. Allohim, yomonlardan uzoqlashtirib qo'y. Allohim, atrofimizdagilarni o'zingni rahmatingga yetalaydiganlardan qilgin. Ya Robbi, bizni mana shu bandalar